Tadbirkorlik subyektlari uchun avvalo yer maydoni hamda zarur kommunikatsiya tarmoqlari zarur. Hududlardagi kichik sanoat zonalarida ana shunday imkoniyat yaratilgan bo'lib, soliq va bojxona imtiyozlari ham belgilangan. Bugungi kunda Toshkent viloyatida jami 56 ta kichik sanoat zonasi bor. Mazkur ishlab chiqarish obyektlarida loyiha tashabbuskorlari investitsiya majburiyatlarini to'liq bajaryaptimi? Hamkasbimiz ayni masalani o'rgandi. Mamlakatimizda bo'sh turgan minglab davlat mulki obyektlari negizida kichik sanoat zonalari tashkil qilindi. Yer maydonlari, inshootlar, investitsiya kiritish, yangi ish o'rinlari yaratish, raqobatbardosh tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish sharti bilan tashabbuskorlarga tender tanlovlari orqali taqdim qilindi. Bu yo'nalishdagi vazifalar davlatimiz rahbarining tegishli farmon va qarorlari, hukumat qarorlarida o'z aksini topgan. Budjet mablag'i hisobidan kichik sanoat zonalarining infratuzilmasi yaxshilandi. Elektr toki, tabiiy gaz, toza ichimlik suvi, oqova suv tarmoqlari tortildi. Yo'llari ta'mirlandi, ayrimlarga temir yo'l izlari kiritildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 10 avgustdagi Toshkent viloyatida kichik sanoat zonalarini tashkil etish to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida viloyatda dastlab 200 gektardan ziyod yer maydonida 17 ta kichik sanoat zonasi tashkil qilindi. Hujjatga ko'ra, kichik sanoat zonasi hududida joylashgan ko'chmas davlat mulkidan foydalanganlik uchun ijara to'lovining 0 stavkasi belgilandi. Soliq imtiyozlari berildi. Import uskunalar va butlovchi qismlar xaridiga 50 million dollar hajmidagi kredit liniyasi ochildi. Shu qaror sabab bugunga kelib viloyatda 56 ta kichik sanoat zonalari faoliyat yuritmoqda. Parkent tumanidagi Cho'qqayma mahalla fuqarolar yig'ini hududida sobiq mashina traktor parkining bo'sh turgan yer maydoni va inshootlari 10 dan ortiq lotlarga bo'linib, loyiha tashabbuskorlariga investitsiya kiritish sharti bilan berildi. Bu imkoniyatdan maqsadli foydalangan Fitzy Milk mas'uliyati cheklangan jamiyati zimmasidagi mas'uliyatni bir necha barobar oshirib bajardi. Ishlab chiqarishga xorijning zamonaviy texnologiyalarini keltirib, sut mahsulotlari ishlab chiqarmoqda. Ko'rsatilgan 7 milliard kirgizishimiz kerak edi, u bajarilgan. 35 ta ish o'rni yaratishimiz kerak edi. Buni yaratdik. 50-60 tonna sutni qaytishlaymiz. Birinchi liniyamiz 2019 yilda sutni quritish liniyamiz ishga tushirilgan. Ikkinchi liniyamiz 1 yildan o'tdi ishga tushganiga. Unda oldin 35 ta ish o'rni bo'yicha qilingan edi. Bu hozir 50 ta ish o'rni bo'yicha qilingan, lekin 54 ta ishchi ishlayapti. Yangiyo'l tumani kichik sanoat zonasiga nisbatan keyinroq 2021 yilda asos solingan bo'lsa-da, bugun hududdagi tadbirkorlarning asosiy qismi investitsiya majburiyatini ziyodi bilan ado etgan. Ahamiyatlisi shundaki, tumanning chekka hududida, soylikda, tuprog'i shag'al qazib olingan chuqurlik, karyer, suvga to'lgan joy o'rni tekislanib, kichik sanoat zonasi barpo etilgan. Bu yerdagi har bir loyiha mutaxassislar tomonidan sinchiklab o'rganilgan. Bu yer maydoni investitsiya kiritish majburiyati bilan haqiqiy tadbirkorga berilgan. Bugun sanoat zonasidagi 15 ta loyihaning asosiy qismida qurilish ishlari yakuniga yetkazildi. Ayrim obyektlarda belgilangan investitsiyalar majburiyati 2-3 barobar oshirib bajarildi. Xususan, 1 gektarlik maydonni tasarruf etgan polipropilen qoplari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan Precis Milk mas'uliyati cheklangan jamiyati hozirda to'liq quvvat bilan ishlayapti. Tayyor mahsulotning asosiy qismi mamlakatimizning turli hududlaridagi sanoat korxonalariga yetkazib berilayotgan bo'lsa, bir qismi qo'shni davlatlarga eksport qilinyapti. 1 million investitsiya kirgazish o'rniga 1 million 800 ming dollarlik investitsiya kirgazdi bizga. Ish o'rni majburiyatimiz bizda 50 ta edi. Hozirgi kunda 80 ta ish o'rnimiz bor. Ishlab chiqarish quvvatimiz oyiga 4 million ta qolib, ya'ni yangi texnologiyalar olib kelmoqchimiz. 2023 yilda 10 milliarddan oshuv mahsulot ishlab chiqardik. Shunda 100 ming dollarligini eksport qildik. Bu yilga yana 500 ming dollarlik eksport qilish niyatimiz bor. 300 ming dollarlik eksport qilib bo'ldik. Umumiy 20 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarmoqchimiz. Bu yil korxonada navbatdagi loyiha hayotga tatbiq qilinadi. Umumiy qiymati 1 million dollarni tashkil qiluvchi yangi texnologiya keltiriladi. Ishlab chiqarish quvvati korxonaning eksport salohiyati 2 barobarga oshadi. Yana bir lotdagi loyiha Bunyodkor Invest mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan amalga oshirilgan. Tadbirkor zimmasiga olgan 1 million dollarlik majburiyatni 800 ming dollar ortiq bilan bajardi. Bu yerda zanglamas metaldan suv tozalash inshootlari uchun zarur bo'lgan butlovchi buyumlar ishlab chiqarish o'zlashtirildi. 10 turga yaqin import o'rnini bosuvchi mahsulot mahalliylashtirilgan. 35 ta yangi ish o'rni yaratildi. Albatta, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Mahalliy hokimlik hududning kommunikatsiya bilan bog'liq muammosini to'liq hal qildi. Tadbirkorlar ham va'dasining ustidan chiqyapti. 46 milliardga elektr stansiyasi qurib berishdi, oqova suv inshooti qurib berishdi, ichimlik suv inshooti qurib berishdi,
gazlarımız da var. Yollarımız, köprüklerimiz de kurup erişti. Bu küçük sanayi zonamızda umumi 15 tane loyiha joylashtirilgan bo'lib, 9 tasi ishga tushgan, 6 tasi qurilish jarayonida. Yil yakuniga borib, oxirgi 100 foiz ishga tushamiz. 3200 ta ish o'rni yaratiladi. Hozirgi kunda 1700 ta ishchi o'rin yaratildi hozir. 15 ta loyihadan 2 trillion 300 milliard sarmoya kiritildi. 36 gektarimizda sanayi zonamizda to'liq bizda investorlar hammasi joylashtirilib bo'lgan. Hozir shunaqa vaziyat bo'yapti bizda, shu investorlarimizga joylar kichkina deb qo'yapti. Hozir biz shuni harakat etamiz. Xudo xolisa mana vazirlar mahkamasiga bize takliflarini berdik. Şu takliflarimiz çıksa, xudo xolisa bu sanoat zonamiz yana kengayish arafasidir. Kichik sanoat zonasi ishtirokchilari 2023 yil yakuni bo'yicha 27 milliard so'm soliq tushumini ta'minlagan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2024 yilda 35 milliard so'mni, 2027 yilga borib barcha loyihalar yakuniga yetgach yiliga 47 milliard so'm soliq to'laydi. Tuman budjetiga katta manfaat keltiradi. Xo'sh, bugun viloyatdagi barcha kichik sanoat zonalaridagi loyiha tashabbuskorlari investitsiya majburiyatlarini to'liq bajarishyaptimi degan savol tug'iladi. Yana Parkent tumani kichik sanoat zonasiga qaytamiz. Ma'lum bo'lishicha, mazkur zona 2.3 gektar maydonda tashkil qilingan bo'lib, hudud dastlab 10 ta lotga bo'lingan. 5 ta tadbirkorlik subyektlariga 9.6 milliard so'm investitsiya kiritish, yillik 3.5 milliard so'm mahsulot ishlab chiqarish, 159 ta yangi ish o'rinlari yaratish sharti bilan berilgan. Lavhamiz avvalida ko'rsatganimiz birinchi loyiha, sutni qayta ishlash korxonasi to'liq quvvat bilan ishlayotgan bo'lsa-da, berilgan ma'lumotlar qolgan lotlardagi tadbirkorlar faoliyatini qoniqarli emasligini ko'rsatyapti. Xususan, elektronika jihozlari, qurilish materiallari ishlab chiqarish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash kabi 10 ga yaqin loyihalar deyarli ishlamayapti. Ayrim korxonalar mavsumiy juda past quvvat bilan faoliyat yuritadi. Shu bois investitsiya majburiyatini bajarmagan, yetarli darajada ish o'rni yaratmagan, yerlardan besamar foydalangan ayrim tadbirkorlik subyektlari bilan tuzilgan shartnomani bekor qilish, yer maydonlarini optimallashtirish, ba'zi inshoot larni qaytarib olish bo'yicha ishlar boshlangan. Guruch kurmaksiz bo'lmaydiganlardek, o'tgan yillarga nisbatan o'sish kuzatilgan bo'lsa-da, baribir oqsoqlanayotgan loyihalar, davlat bergan imtiyozlardan bir samarali foydalanmay noloyiq bo'lgan tadbirkorlar ham mavjud. Hozirgi kunda bir 20 dan oshiq 30 ga yaqin korxonalar ushbu imtiyozlardan foydalanib, qurilish amalga oshirmagan, ya'ni berilgan ijtimoiy investitsiya majburiyatlarini bajarmagan korxonalar ham mavjud. Ushbu korxonalardan 10 tasi sud jarayoniga berilgan, shartnomani bekor qilish bo'yicha 4 tasi shartnoma shartlari bajarilmagani sababli yer maydonlari olib qo'yilgan. Kichik sanoat zonasi markazidagi 2 ta muhtasham inshoot egasizlikdan, e'tiborsizlikdan xarobaga aylanib boryapti. Qariyb 10 yildirki umumiy maydoni 2700 kvadrat metrdan ziyodni tashkil qiluvchi metal konstruksiyali bino haqiqiy egasini topa olmayapti. Aniqroq aytganda, obyektning mavjud qarzi va inshootning qiymati qo'shilib juda qimmat narxda elektron savdoga chiqarilgan. Biz turgan mazkur inshoot 2017 yilgacha mashina traktor parkining ta'mirlash stansiyasi bo'lgan, bu yerda qishloq xo'jaligi mashinalari ta'mirlangan. Parkent tumanida 2017 yilda kichik sanoat zona tashkil qilingan bo'lsa, ana shu vaqtdan buyon, qariyb 7 yildan buyon mana shu bino bo'm-bo'sh turibdi. Agar bu yer ham haqiqiy tadbirkorga berilganda, sutni qayta ishlash zavodiga o'xshab 20 milliard, 30 milliard investitsiya kiritilgan, 50 ta, 100 ta yangi ish o'rinlari yaratilgan, har yili tuman byudjetiga soliq to'lovlari orqali milliard so'm daromad keltirgan bo'lardi. Dutta joylashgan binolar AgroService MTP balansda bo'lganligi sababli AgroService MTP qarzdorligini so'ndirish uchun auksionga chiqarilgan ushbu binolar hozirgi kunda auksion savdolariga qo'yilgan. Men o'ylaymanki, agar yaxshi investor jalb qilib, ko'z ravishda, ya'ni pasaytirilgan narxda ushbu binoni realizatsiyaga bersa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Umumiy maydoni 800 kvadrat metrni tashkil qiluvchi mana bu inshoot tikuvchilik sexi tashkil qilish uchun loyiha tashabbuskoriga berilgan edi. Afsuski, bu loyiha ham oxiriga yetmagan, o'zini oqlamagan. Kichik sanoat zonasining chekka qismida joylashgan mazkur 2 qavatli binoning ichi bugun chiqindilar bilan to'lgan, omborxonaga aylangan. Biz mazkur holat bo'yicha tuman hokimligining mutasaddilariga murojaat qildik. Afsuski, ular holatni izohlashni o'zlariga yetib ko'rishmadi. Ko'rinib turibdiki, Parkent tumani kichik sanoat zonasidagi mavjud vaziyat 10 ga yaqin loyihaning atigi 2 tasi o'zini oqlagan degan xulosa qarishga asos bo'lyapti. Chinoz tumani Nafis mahallasida joylashgan O'zvino sanoat holding kompaniyasi tizimidagi sobiq qishloq xo'jalik mahsulotlari ta'minot bazasining 6 gektardan ortiq yer maydoni hamda bino inshootlari kichik sanoat zonasi tashkil qilish uchun ajratilgan. Ahamiyatlisi shundaki, kichik sanoat zonasiga temir yo'l kiritilgan bo'lib, bu imkoniyat biznesni rivojlantirish, tayyor mahsulotni eksporti uchun juda katta qulaylik yaratadi. Xullas, davlat mulki obyekti 2018 yili 11 ta lotga bo'linib, 11 ta loyihani hayotga tatbiq etish bo'yicha 3 ta tadbirkorlik subyekti tashabbuskorga 6.5 milliard so'm investitsiya kiritish, 180 ta yangi ish o'rinlari yaratish sharti bilan berilgan edi.
5 lotumuz var. Bittesi 5 karkasli angar. Bu lotumuz doholis ishlab turibdi. Mineral urg'itlari ishlab chiqaradigan korxonamiz ham ishga tushdi. Yer üstü dekor, burchetka mahsulotlarini ishlab chiqaramiz bu yerda. Eshuvlarni qo'shimcha loyiha qilib chiqqanmiz. Hamma investitsiya majburiyatlarini bajarganmiz. Muloqotlardan bu yerda ham ishlar risoladagidek emasligi oydinlashdi. Hududni o'rganamiz. Temiryo'l bo'yida joylashgan omborxona yillar davomida mijozini kutyapti. Konteynerni ta'mirlab sotishni ko'zlagan tadbirkorning biznes rejasi o'lda-jo'lda qolib ketgan. Juda katta mablag' evaziga qat ko'targan mana bu issiqxona qurilishi ham yakuniga yetmagan. Ekin maydoni bo'sh yotibdi. Vaholanki bu yer haqiqiy dehqonga berilganda, tonnalab qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirilgan, o'nlab yangi ish o'rinlari yaratilgan bo'lardi. Issiqxona oldidagi 2 qavatli bino ham vaqt o'tgani sayin xarobaga aylanib boryapti. Bugun tomorqadan maqsadli foydalanishga, yashil makon umummilliy loyihasini amalga oshirishga, ko'chat ekishga ahamiyat qaratilayotgan bir davrda, kichik sanoat zonasining bo'sh yer maydonlarida birorta nihol qadalmagan, hududni begona o't bosgan chiqindixonaga aylanib boryapti. Bundan 4-5 yil oldin 130 dan ziyod ish o'rniga ega sanoat zonasida ishchilar soni qariyb 2 barobarga qisqargan. Tadbirkorlar yangi loyihalarni amalga oshirishda qiyinchilikka duch kelayotgan ekan. 5 ta lot sizni korxonangizga tegishli ekan. Lotlarda joylashgan korxona taxminan necha foiz quvvatlanishlayapti? Hozir kunda 40% 50% quvvat bilan ishlayapti. Oldin nechta ish o'rni yaratgansiz, bugun nechta odam ishlayapti? Oldin bir 80 tacha ish o'rni yaratganmiz. Boshlangan initsiya majburiyatlarini bajarayotgan paytimizda hozir kunda 35-40 odam ishlayapti. Nima sababdan? Ish o'rni qisqargan sabab menimcha Chinosda bizga o'xshagan zavodda ko'p qurildi. Bundan tashqari elektr energiyamiz ko'p o'chyapti. Mineral o'g'it ishlab chiqaradigan bo'lsa, hozir mahsulotdan massani solgan paytingizda svetimiz o'chib qolsa, quvvatimiz tushib ketyapti hozir. Kuniga bu madegan bir mahal o'chadi, shunda 1 soatdan 3 soatgacha. Kanalizatsiyamizni to'liq topshirishmagan. Chet el hamkorlarim menga nisbatan shu savollar ko'payapti. Nima uchun har doim elektr energiya ta'minot uziladimi? Nima uchun uzilyapti? Degan savollar bo'yapti bizga. Men endi hozir bularga aytolmayman, yomg'ir yog'gan sababli shunaqa bo'ldi deyapman. Endi shuni bartaraf qilsa yaxshi bo'lardi. Parkent tumanidagi kichik sanoat zonasida ham kommunikatsiya bilan bog'liq muammolar sabab sutni qayta ishlash korxonasining qiymati 1 million dollarga teng bo'lgan yangi loyiha amalga oshirilmayotgan ekan. Mana bizlarning 3-chi liniyamiz ham ishga tushish kerak. Asosiy qiymati o'tdi 1 million dollar mo'ljallaganmiz o'tdi. Hozir qurilish qilingan, hammasi bitgan. Texnologiyani ham olib kelganmiz. 250 ming dollarlik texnologiya olib kelib qo'yilgan. 25 ta ish o'rni bilan yaratiladi. Faqat o'tdi azgina kanalizatsiya masalasida muammo bo'lgani uchun shu ishga tushmayapti. Agar shu narsani ishga tushursak, 1 million dollarlik liniya ishga tushgan bo'ladi. Ham 25 ta ish o'rni yaratiladi. U yerdan tabiiy sar yo'q chiqadi. Kanalizatsiya masalasi 3 yil 4 yildan beri murojaat qilamiz, bitmayapti. Agar bitsa, shu liniyamiz ham ishga tushardi. Monitoring natijasi o'rganilganda bir 50 dan ziyod korxona kam quvvatda faoliyat yuritmoqda. Kommunikatsiya masalalari bo'yicha kamchiliklar bor, ularni bartaraf etishimiz kerak. Toshkent viloyat hokimligi tomonidan 20 milliard mablag' ajratildi. Kommunikatsiya bilan ta'minlash uchun joriy yilning yakuniga qadar yana 15 milliard ajratilishi ko'zda tutilgan. Chirchiq, Olmaliq shahar, Ohangaron tumanida qurilish materiallari, charm poyezdan yo'nalish bo'yicha kichik sanoat zonalari infratuzilmadan ta'minlanadi va loyihalar ishga tushirish jadallashtiriladi. Ko'rinib turibdiki, bugun viloyatdagi barcha kichik sanoat zonalarining mavjud imkoniyatlardan to'liq foydalanilyapti deb bo'lmaydi. Sanoat zonalarida kommunikatsiya bilan bog'liq masalalar deyarli to'liq hal etilganiga qaramay, aksariyat tadbirkorlar investitsiya kiritish shartlarini bajarmagan. Bundan xulosa shuki, davlat mulki obyektlari hamma joyda ham o'z egasiga berilmagan va bugungi holat ana shu xatolikning oqibatidir. Agar mulk haqiqiy egasini topsa, kichik sanoat zonalari ko'zlangan maqsadga, mamlakat iqtisodiyotining yuksalishiga, xalqimiz farovonligiga erishiladi.